Roza qiyomat kuni shafoatchi bo'lib bandalarini qo'lidan tutib Allohni oldida shafoat beradi. Robbim, bu bandang meni tiriklik chog'ida tutgan edi. Roza tutaman deb qiynalgan edi, chanqagan edi, och qolgan edi. Men shafoatchiman. Buni jannatga kiritgin dedi. Alloh hali shafoatni qabul qilib jannatga kiritishga kiritganda ham ro'zadorlarga atalgan rayon deb atalgan eshikdan kiritishga buyruq bo'ladi.